demak kompyuterni noldan o'rganish darslarimizni davom ettiramiz o'tgan safar sizlarga kompyuterni qismlari haqida ozroq ma'lumot berib ketgandim bugun esa windows haqida ozroq ma'lumot berib ketaman va elementlari haqida ozroq gaplashamiz demak darsimizni windows o'ndan boshlaymiz nima uchun windows o'n deyishingiz mumkin chunki youtube kanalimda apros qoldirgandim windows o'n bir yoki windows o'n haqida e, videolar chiqarishni ya'ni опрос qilgandim o'sha şey, oproslarda ko'pchilikda windows o'n ma'qul kelgan ya'ni windows o'nda tushuntirishni boshlayman windows 10 bo'lishi tabiiy edi chunki ko'pchilik windows 10 ni ishlatadi windows 11 hali anchagina baglari va muammolari borligi uchun ko'pchilik windows 10 ni ishlatishyapti demak hozir sizlarga nimani tushuntirmoqchiman birinchi bo'lib hozir рабочий stol va fayl va papka haqida tushuntirmoqchiman рабочий stol deb mana shu burchak yuzani рабочий stol deyiladi mana shu turgan ekranimiz рабочий stol hisoblanadi hozir sizlarga fayl va papkani tushuntiraman demak faylga keladigan bo'lsak bu fayl bir element hisoblanadi ya'ni aniq element fayl bu masalan rasm bo'lishi mumkin yoki video bo'lishi mumkin yoki dokument bularni jamlanmasa esa papka bo'lishi mumkin bularni hammasini jamlab mana bu papkaga solib qo'ysak bu papka hisoblanadi ya'ni papka degani bu bir konteyner hisoblanadi hamma fayllarni bir joyga jamlab o'sha konteynerga solsak bu papka hisoblanadi uni papkaga solganimizdan so'ng mishkaning o'ng tomonini bosib xohlasak e, ismini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi masalan fayllar deb demak fayl va papkani tushuntirdim endi keyingisiga o'tamiz keyingi tushuntiradigan narsam bu рабочий stol va undagi elementlar demak birinchi ko'zga tushadigan narsa bu рабочий stolda pusk va bu yerda korzina va moy kompyuter bo'lishi kerak moy kompyuter hozir yo'q ekan hozir chiqarib ko'rsaman agar moy kompyuter sizning ham kompyuteringizda yo'q bo'lsa unda mana bunday chiqariladi masalan personalizatsiyaga kirasiz va bu yerdan temaga o'tishimiz kerak va pastga o'tamiz va параметр значков рабочий stolga o'tishimiz kerak bu yerdan kompyuterga птичка bosamiz va примениtь va ok mana moy kompyuter chiqdi ana endi bu yerda bizda mой kompyuter korzina va пуск bor demak birinchi bo'lib мой kompyuterdan boshlayman mоyй kompyuterda siz kompyuteringizdagi barcha ma'lumotlarga kirishingiz mumkin bo'ladi siz u yerda xohlagan video rasm fayllarni saqlashingiz mumkin Yerde, bu yerda yani mana yani bu esa disk hisoblanadi lokalniy disk bu yerda windows turibdi bunga teginishimiz kerak emas ya'ni bu yerda windowsimizni ya'ni tizimimizni fayllari saqlanadi sizda bu yerda yana bitta shunga o'xshagan disk bo'lishi mumkin u yerda esa o'zingizni fayllaringizni saqlashingiz mumkin menda hozir bu yerda bitta turibdi bu esa hech qanday qo'rqinchli joyi yo'q siz rasm videolaringizni ushbu papkalarda ham saqlashingiz mumkin bo'ladi internetdan yuklanadigan narsalaringiz esa загрузки papkasiga tushadi demak мой kompyuter tushunarli korzinkani uncha ko'p tushuntirib o'tirmayan kорзинкаda siz удалить qilgan fayllaringizni tozalashingiz mumkin bo'ladi ushbu fayllar mana shu yerda saqlanadi va mishkaning o'ng tomoni bilan очистить корзина qilsangiz windowsdagi fayllar o'chib ketadi ya'ni siz mana shu papkaga tashlangan fayllaringiz o'chib ketadi demak pускga o'tamiz p esa mana bu yerda barcha elementlar mavjud bo'ladi ya'ni windowsingizga o'rnatilgan dasturlar mana shu yerda mujassam bo'ladi bu yerdagi plitkalar siz xohlagan dasturlaringizni bu yerga chiqarib qo'yishingiz mumkin bo'ladi ya'ni bu siz puskni bosganingizdan tezda dasturga kirish imkonini beradi bu to'rtburchak ramkada esa ya'ni bu polyada siz fayllarni qidirishingiz mumkin bo'ladi bu yerda masalan kalkulyator va payent shunga o'xshagan narsalar mavjud bo'ladi bu dumaloq belgi esa bu kartani, kartanaga to'xtalib o'tirishimiz shart emas chunki bu o'zbekistonda ishlamaydi keyingi element bu рабочий stol hosil qiladi ya'ni siz bir рабочий stolda ko'plab ish bajarayotgan bo'lsangiz ularni qo'yib turib boshqa рабочий stol hosil qilishingiz mumkin bo'ladi va keyingi рабочий stolga o'tishingiz mumkin bo'ladi windowsning o'zini brauzeri bor bu microsoft edge deb nomlanadi bu brauzerda siz xuddi xhromga o'xshab ishlashingiz mumkin bo'ladi ya'ni internetga kirish va shunga o'xshagan amallarni bajarishingiz mumkin bo'ladi keyingisi esa provodnik проводникda xuddi moy kompyuterga o'xshab fayllarga kirish imkonini beradi keyingisi microsoft store microsoft storeda ko'plab programmalar mavjud bo'ladi ya'ni windowsni o'zini magazini desak ham bo'ladi bu yerda xohlagan masalan telegram va shunga o'xshagan narsalarni yuklab olib ustanovka qilishingiz mumkin bo'ladi microsoft storeni ishlatish uchun esa sizga microsoft akkaunt kerak bo'ladi bu yerda pochta pochta esa bizga kerak emas demak bizga hozir kerak bo'ladigan ya'ni o'rgatadigan narsam bu pusknig o'ng tomondagi elementlari bu yerda siz ob havo va boshqa ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin bo'ladi keyingi esa bu yerda ochilgan programma va dasturlarni ko'rishingiz mumkin ushbu dastur esa bu Windows ning antivirus tizimi hisoblanadi bu yerda Windows ning antiviruslari ya'ni antivirus tizimi to'g'rirog'i antivirus tizimi ishlaydi bu yerdan провerka qilishingiz mumkin ya'ni agar viruslar bo'ladigan bo'lsa bu yerdan jurnal защитаdan kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi ya'ni qaysi virus e, borligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi agar siz проверка qilmoqchi bo'lsangiz mana bu yerdan bistri proverkani bosib windowsdan proverka qilishingiz mumkin bo'ladi set bu kompyuterimiz internetga ulanganligini bildiradi agar sizda noutbuok bo'ladigan bo'lsa bu yerda boshqacha ikonka turadi ya'ni siz u yerdan wifilarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi keyingisi ovozni o'zgartirgich bu yerda ovozimizni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi ya'ni windowsni ovozini ko'tarib yoki tushirib yoki baland qilishimiz mumkin bo'ladi mana bu dinamik deb yozilgan joyda esa agar sizda ikkita uchta qurilma bo'ladigan bo'lsa bitta bosib xohlagan nimangizni tanlashingiz ya'ni kolonka yoki navushingizni tanlashingiz mumkin bo'ladi keyingisi tilni o'zgartirish bu yerda rus tili va ingliz tili ya'ni bu agar bironta wordda tekst yozadigan bo'lsangiz o'shanda kerak bo'lishi mumkin bo'ladi keyingisi esa soat va keyingisi bu action center action center bu xuddi telefonlarimizda shtorkani tushirganimizda hamma narsalar e, bo'ladiku masalan wi fi buluts mana shunga o'xshagan narsalar bu yerda jamlanadi bu yerda to'rtta ko'rsatyapti bularni ko'paytirish uchun esa развернутьni bossak bu yerda to'liq e, spiskga kelib chiqadi ya'ni siz bu yerdan ekraningizni boshqa ekranga jo'natishingiz mumkin yoki подключение qilishingiz mumkin wi fi ga ulanishingiz mumkin yoki ночной rejim shunaqa narsalari bor bu yerda bu yerda uncha ko'p ishlamaymiz bu yer deyarli kerak emas bu yerda wifi bluetooth shunaqa narsalarni yoqib o'chirish uchun ko'pincha ishlatamiz mana bu tomonga hozir e, men bosib yubordim уведомления keladi ya'ni windowsdan сообщение keladi masalan bu balki dasturdan kelishi ham mumkin masalan antivirus bo'ladigan bo'lsa bironta e, windows antivirus bo'ladigan bo'lsa windows virus topadigan bo'lsa mana shu yerga сообщение keladi birinchi bo'lib yoki yoki bironta dastur bir nimani o'rnatib bo'lgan bo'lsa yoki обновления qilib bo'lgan bo'lsa ham mana shu yerga keladi hop endi dasturga keladigan bo'lsak dasturlarni turlari ko'p ya'ni oddiy dasturga keladigan bo'lsak masalan windowsnin brauzeri bu brauzer faqat internetga kirishga mo'ljallangan masalan blaknot dasturini oladigan bo'lsak mana bu yerda blaknot dasturi bor mana bu faqat blaknot bilan ishlash uchun mo'ljallangan bunda rasm ko'rib yoki video ko'rib bo'lmaydi qolgan dasturlar ham xuddi shunday aniq bir ishga mo'ljallangan bo'ladi Windows ning bazaviy ve versiyasida barcha programmalar o'rnatilgan bo'ladi masalan video ko'rish uchun video player o'rnatilgan bo'ladi yoki musiqa eshitish uchun musiqa playeri o'rnatilgan bo'ladi windowsimizda lekin ko'plab ishlatmaydigan dasturlarimiz ham bor ularni bemalol uдалить qilishimiz mumkin lekin esa udalit qilishni boshqa videoda ko'rsatib ketaman endi esa provodnikka o'tamiz Provodnikda juda ham qiziqarli narsalar bor проводник ka o'tamiz biroz kattaroq qilamiz ya'ni mana bu uchta belgi nima bu minuscha pastga olib o'tadi minuschani bossangiz bu yerdagi oyna pastga o'tib qoladi ya'ni skrit bo'ladi ya'ni yashirinib turadi buni yana qaytarib bitta bossangiz postga bu oyna yana sizga paydo bo'ladi ya'ni sizga ochiladi bu to'rtburchak belgi esa buni to'liq ekranda ochish belgisini bildiradi buni bitta bossangiz to'liq ekranda oynangiz ochiladi ushbu belgi esa oynani yopish belgisi hisoblanadi buni bossangiz oyna yopiladi demak uchta belgini tushuntirdim qolgan elementlarga o'tamiz bu polya esa windowsimizdan ya'ni fayllarimizni qidirishimiz mumkin bo'ladigan joy moy kompyuterga o'tamiz moy kompyuterda De, bu yerda mana bu lokalniy disk hisoblanadi lokalniy diskda fayllarimiz saqlanadi bular papkalar hisoblanadi windowsimizda ya'ni yashirin mana bu yerda bo'limlar bor buni ochish uchun esa mana bu yerdan mana bu tugmani bosishimiz kerak ya'ni pastga qaragan strelkachani bosishimiz kerak bo'ladi mana bu yerda elementlar kelib chiqdi ya'ni funksiyalar bu yerdan siz windowsingizda mana papkani ochishimiz yoki ismini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladigan joylar bor yoki ko'rinish mana vidga o'tadigan bo'lsak bu yerdan kompyuterimizni masalan mana bunday ko'rinishga tablitsa ko'rinishida yoki kichkina spis, e, spiska ko'rinishida keltirishimiz mumkin bo'ladi sizga qaysi qulayroq bo'lsa o'shani ishlatishingiz mumkin bo'ladi keyingisi esa mana средство работы с дисками bu yerda diskni o'zini настtroйкаlari mavjud bo'ladi yoki masalan diskni tozalash format qilish yoki оптимизировать qilish bor mana shu narsalar bilan o'zini masalan xizmat ko'rsatishimiz mumkin shu diskka agar windows настройкасiga kirmoqchi bo'lsangiz ikki xil yo'l bilan kirishingiz mumkin проводникka kirib mana bu tugmani bossangiz nastroykaga o'tadi ya'ni kompyuterimizni to'liq nastroykalari mana shu yerda jamlangan bo'ladi agar ikkinchi yo'li esa bu поскdan mana bu tugmani bosishingiz kerak bo'ladi fayllarni ko'chirish va nusxalashga keladigan ke bo'lsak fayllarni nusxalash masalan mana bunday tarzda amalga oshiriladi sizga eng birinchi oddiy ko'nikmalarni o'rgataman ya'ni faylga bosasiz va mishkaning o'ng tomonini bosganingizdan so'ng kopировать so'zi kelib chiqadi ya'ni bu nusxalash degani ya'ni kopiya olish bir marta bosasiz va mishkaning xohlagan ya'ni windowsning xohlagan xohlagan <mimdose> joyga olib o'tishimiz mumkin xohlasak рабочий stolga yana bir marta qo'yishimiz mumkin mana masalan vstavit vstavit qo'yganimizdan so'ng mana kopiya hosil bo'ldi yoki biz uni boshqa bir papkani ichiga ham olib o'tishimiz mumkin masalan dokument dokumentga olib o'tishimiz yana o'shanday вставить qilishimiz mumkin bo'ladi ushbu faylni mana bir marta копировать bosganimiz uchun xohlagan joyga olib o'tishimiz mumkin yoki rasm mana bu rasmni biz xohlagan joyga olib o'tishimiz mumkin копировать va mishkaning o'ng tomoni вставить yoki buni bosmasdan ham mishkani o'ng tomon bosmasdan ham olib o'tishimiz mumkin bo'ladi masalan videoni ham olib o'tishimiz mumkin hech qanday knopkani masalan o'ng tomondagi mishkaning o'ng tomondagi knopkani bosmasdan ham olib o'tishimiz mumkin мишкаning chap tomon mishkaning chap mishkanin tomon knopkasini bosamiz va qo'yib yormaymiz. ya'ni mana bu poляga kelguncha poga kelgandan so'ng переместит kelib chiqadi bu переместиt degani ya'ni shunday rasm qayerda turgan bo'lsa ya'ni olib o'tadi nusxalamasdan olib o'tadi agar sizga nusxalab olib o'tish kerak bo'lsa nusxalab olib o'tish kerak bo'lsa e, mishkaning o'ng tomonini bosib turasiz bosib turganingizdan so'ng yana shu переместит chiqadi lekin sizga bu yerda menyucha ochiladi копировать qilish переmestit qilish yoki yarlik yaratish siz bu yerdan копироват qilishni billasangiz bo'ladi demak nusxalashni o'rgatdim e, ya'ni bu diskka e, yozish bilan ozroq farqi bor Flashkaga tashlaysiz esa lekin flashkaga nusxa ko'chirish yoki bironta faylni tashlash mana shunday amalga oshiriladi agar flashkaga taylashni yana oddiy usuli ham bor masalan faylni shunday olib mana bu yerdan mishkai o'ng tugmasini bosib отправить va mana bu yerda flash kas kelib chiqib turadi mana bt tagida mana shu yerdan fleshkaga tashlashingiz mumkin bo'ladi demak sizga windowsni boshlang'ich narsalarini o'rgatdim pusk windows va мой kompyuterda nimalar bor va qanday ishlatishni ham o'rgatdim keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr